PUBG Mobile'ni Facebook'ga ochganlar, qanday qilib Facebook nomerini yo'q bo'lsa, Facebook ochilgan nomer yo'q bo'lsa, kodini bilmasa qanday qilib o'zgartirish mumkin degan savol juda ham ko'p keldi. Bu savolga javob berish harakat qilamiz akalar. Iloji boricha videoga like bosaveramiz, chunki boshqa PUBGchilar ham buni bilishi uchun akalar. Buning uchun birinchi bo'lib Facebook'ga kiramiz akalar. Facebook'ga kirganimizdan keyin nastroykasi bor. Facebook nastroykasiga kiramiz. Nastroykada lichniy informatsiya turibdi. Lichniy informatsiyada kontaktni informatsiya turibdi. Kontaktni informatsiya turganimizda va nomerimiz chiqib keladi. Bu nomerimiz yo'q, kuygan yoki sinib ketgan. Shuning uchun davavit nomer qilamiz. Yangi ishlayotgan nomeringizda o'zingizlar yozib, ishlatayotgan nomeringizda yozasizlar. Bu yerga yozganimizdan keyin prodajlatni bosamiz. Bu yerda nomer yuklanadi. Bu yerda ikkinchi nomer bo'lib paydo bo'lib qoladi va sizlar u nomer yordamida telefon akkauntingizda boshqa yangi akkauntga obuna bo'lishingiz, yangi kod, parol qo'yishingiz mumkin.